Assalamu alaykum, Nika Aile ve Farzand topumuzdaki barlıq öz qarindoshlar. Hammalarning har şey vaqtinglar xayrli bo'lsin. Men psixolog qarindishinglar Güzalnur Nurmamat bo'lman. Akşam bizning topumuzdan bizning darsimizni anglagandan keyin boshqalarningki tavsiya qilishi bilan boshqa bir davlatdan bir qarindishimizning oilasi menga telefon qildi. Ular bilan ko'rish jarayonida oila masalalarini yaxshi bir taraf qilolmay balog'atga yetib qolgan 17 yoshindagi bolasining kichik turiblam xomushlik keslik giribda bo'lib uydan taloq chiqmaydigan, oilasi bilan paranglashmaydigan, oilasi bir narsa desil u bolaga shunchalik pasib ta'sir bo'lib urushib vaqirab tilab ketadigan ashundoq bir bola bo'lib qilib, men tug'dimmi, bu bolani kim tug'di deb anasini hayron qilib, dadasi nima ish qilishni bilmaymi, shundoq bir ahvolga tushib qolganligini aytib, men bilan ko'rishdi. Men ularning gapini anglagandan keyin hamma narsa sababsiz bo'lmaydi. Balkim sizlar deganinglardek haqiqatan hammani yaxshi qilgan, naytdi bolalaringlarni yetishtirish uchun to'p qo'shgan yaxshi ota-ona bo'lishinglar mumkin. Ammo uni bola qanday qabul qildi, bola o'zining hayotida sizlardan kutgan narsaga erisha oldimi, bumi bak muhim. Shu balanglar bilanmi ko'rishim kerak desam, balamni apamag'am psixolog qamidi. Biz boshda Turkiyada yashagan, undan keyin hozir Yevropada yashayapmiz. Bu yerdagi psixologlarga apag'andan keyin tarjimonlar bilan bordik. Shunda bo'lsa-mu bu yerdagi psixologlar bilan tazbek kelishamidi bu bola. Berishni yaxshi ko'rmaydi. Basam shu dori berdik deb texmu bek tushkunlashib maktabga bormaymish deb bo'lib qoldi. Xonim, qanday qilsak bo'lar, bir yordam qilsangiz, bir qutqizib olsangiz bolamizni deb yig'lab to'kilib ketdi. Shuningga endi siz bir yaxshi paranglashib qilib, 1-2 soatgacha o'g'lingizga bir gap qiling. Bu Uyg'ur apashga, Yaponiyada o'qiganga, psixologiya kasbini o'zi ham yaxshi ko'rib, ham o'zining bolasini sendan cho'ng bolalari borga yaxshi tarbiyalab, tajriba qozonibdi. Shunga men yordam qila olayman deydi. Sen bir ko'rishib baq bolam, yaxshi ko'msang mayli, yaxshi ko'msang gap qilayotgandil gapini uzib o'tib qilsang ko'ngli kelmaydi ekan. Sen bir ko'rishib baqamsa deb o'zining qarorini iling. Mening deganimni desangiz, balkim u bola majburlash tuyg'usini ko'rmagandan keyin, balkim ichi rahat bo'lib gap qilib men bilan ko'rishga qo'shilishi mumkin dedim. Bo'ldi deb u xonim bolasi bilan ko'rishgandan keyin 1 soat qolmay menga telefon qildi. O'g'li bilan ko'rishdim. Bu o'g'li shunchalik aqlli, gap so'z joyida, yaxshi bir bolaga apis degandek. Bu bolaninki bundoq bo'lib qolishining sababi kichik vaqtidan boshlanganki. Endi bu bolalarning tarbiyasi nemishqa biz boshdan oxiri kichik vaqtda diqqat qilinglar. Analar qo'sqimizga vaqtdan boshlab tarbiyaga ahamiyat berayli. Oldi bilan nafsiy tarbiyani yaxshi qilayli. O'zimizning nafsini tozalab, axloqimizni yaxshi qilib, bolalarga o'rnak bo'lib turib, bolalarni shu shaklda tarbiyalaymiz deganninki haqiqiy misolini men bugun mushu qarindishimiz bilan bo'lgan suhbatni so'zlab berish bilan sizlarga texim yaxshi isbotlab beray. Endi bu oilaningki dadasi shunchalik pul topgan tijoratchi oilasiga, ayoli ev xonimiga. Bu ev xonimi deb dadasi bolasini kichik yoshda mening ayolim ev xonimi, balani yetarli yetishtirishga bilim qurilmasi yetmaydi deb balani kichik yoshdan boshlab qimmat pullik maktablarda, yotoqliq maktablarda o'qitibdi. Ham bu bola kichik, shu 7-8 yoshlar vaqtdan boshlab bu bola shu yotoqliq maktabda o'qish jarayonida bu bolaga anasi yoki dadasi yoki hech kim kichik vaqtidan boshlab jinsiyat tarbiyasi berib boqmagan bola bo'lgan bo'g'ashqa yotoqliq maktab kirganda boshqa bolalar o'yin o'ynaymiz desa o'yin o'xshaydi deb ma'lum axloqiga zid keladigan ishlar bo'libdi. Şunun bilan boshda buni normaldek o'ylabdi. Cho'ngroq bolalar bularga pul xarjlab berib, unab berib, bunab berib, u ishlar bo'lgandan keyin bu bola bir mezgildan keyin bumi cho'ng bo'pti, bumi yana normaldek o'ylab, bumi boshqa bolalar bilan o'yin o'ynagandek bu ishlar bo'lib, keyin haqiqiy aqli hushini tepib 10 yoshlarga kirgan vaqtida o'zining nayda bir xato ish qilayotganligini bilib, onundan keyin gerçi qilmagan bo'lsa-mu, mana hozir 16 yoshga kiribdi.
özünü keçirəməy. Hazırgıca bağan devletlerdeki o psixologlarınki hammasini anlatıptı psixologlarga. Ko'nglidikin men muşta ish kechirgandim, o'zimni kechirolmayapman desa, bu normal. Keçiremegidek iş emas. Keçirmesang bo'laverdi. Hazır dünyada her türlü insanlar var, hem cinsler var, qo'sh cinsler var. O senin tanlışın. Sen qandaq özüni huzur içinde his qilsang, shunday yashasang bo'ldi. Senin erkinliging uning hech kim to'sqinlik qilolmaydi degandikin. Bu bala texmi bek stressga kirib, ondan so'ng men normal erkek emasmi, men ham cins bo'lib qoldimmi, men qanda zadi, men nima ish qilib qo'ydim deb shu o'zini to'la ayıplab, ashning ichidan chiqolmay, o'tirib o'zi bilan o'zi buni men o'rgatmagan ota-onam. Meni ota-onam ashyaga olib bergan. Beqish mas'uliyatidan qochgan. Hamma bolalar nima ish qilib maktabda ham o'qib, ham uyda ana ata mehrini ko'rib cho'ng bo'laldi. Nima ish qilib mening onam bilan dadam meni olib qo'ydi. Men qandaq bola edim? Men nima uchun bunda kelib qoldim deb bütün hamma narsani negativ tushunib, bütün hamma narsa bu bolaga zararlikdek dunyoga kelishi haqiqatan xato bo'lib qolgandek mushta o'ylab, endi bu negativ tushunayotgan vaqtda pozitiv tushuncha o'zligidan kelib qolmaydi. Şunun bilan bu bala texmi tushkunlashib, shunda apstadisdan xapib, uni ifodalamay, apstadisiga kichik vaqtimda menda ish bo'lgan deb ya deyamay, mana bugun mushu suhbatda biz sizlarga so'zlaydigan, dars qilib, sizlarga o'rnak qilib bergidek bir masalaga duch kelib, men bilan paranglashib, o'zining mush masalalarini anglatgandan keyin men dedim, oğlum, mening sizdan cho'ng yoshda o'g'lim bor. Bu sizning savalligingiz emas. Hayotda har turli ishlar bo'ladi. Ba'zan biz xalab, ba'zan biz xalamay nurg'un o'ngsizliklarga uchraymiz. Siz dunyoga kelgan vaqtingizda kichikdingiz. Bu vaqtingiz gap qilolmaydingiz. Siz anangiz dadangizninki gap qilishiga qarab turib, siz dadangizning shivirsidan tortib shunday yaxshi o'rganaldingiz, hech qanday besim qilmasimi? Cemiyette yaşaş jarayonida nurg'un narsalarning to'g'ri xatoligini mana o'zingiz bilib yetib, qilgan xatoliklarыңызga pushmon bo'lgudek darajada o'zingizni yetishtirib olasiz. Bu sizningki nayta aqlli, sog'lom ekanligingizni bildirdi. Endi biz hayot jarayonimizda nurg'un narsalarni bilmay turib qilib qolamiz. Bizningki dunyoga kelishimiz qandaqdir to'g'rilarning ustida yashab o'lib ketish uchun emas. Biz bir xatoni qilib, bir to'g'rini o'rganib, shu şekilde o'zimizni yetishtirib hayotimizni davom qilamiz. Herkes ko'nglingizni yerim qilmang. Siz bilib turib boshqalarga zarar berish yoki boshqalar bilib turib sizga zarar berish bilan bo'lgan bir savallik emasga. Faqat bilmaslikdan shu ota-onalar yoki shu ma'arif yoki sizlarni o'qitayotgan shu maktabdagilar shu jinsiyat tarbiyasini ilib bormag'achqa bilmezlikten bo'lib qolgan bir savallik. Buni tamamen unutib ketsangiz bo'ladi ukam. Bununluk bilen sizning hayotınız yo'qolib ketdi yoki bundan keyingi hayotingizda siz boshqa bir jins bo'lib qoldingiz. Bundan keyin normal hayotingizni süremeysiz deydigan bundaq narsa yo'q debda. Bizning fizikimiz, bizning vücudumuz albatta Allohning bizga bergan omonati. Uni yaxshi yetishtirish, uni yaxshi tarbiyalash, o bizning majburiyatimiz. Sizning tiningiz omonat. Endi siz kichik vaqtimda men mushtaq qilib qopdiganman deb shunchalik azoblanib xatoligingizni tunibsiz. Shu yetarlik. Siz tövbe qilib, tekrar bu ishlarni qilmay, qilganligimni tarbiya bo'lsin deb agar qabul qilsangiz, men mushu ishlarni ismingizni demay, boshqalarga deb bersam, mushu tarbiyani bermagan oilalar bilib olsa, nurg'un bolalar mushlarni yashimsa, siz yaxshi bir ish qilgan bo'lsiz, ilmi yaxshi siz jasoratga kelib, mushni menga dedingiz. Sizning sababingiz bilan men mushni darsda so'zlasam, nurg'un bolalar balkim mushu jihatda qutulib qilish mumkin. Her işte bir hikmet var ufkam. Herkes özünüzü yoktub koymang. Bu sizinki hech qandaq bir fiziksel yetilishingizga ta'sir yetkazmaydi. Faqat siz unutib keting, boshqalarga demang, ham o'zingizmi xotirlamang. Hech bo'lmagandek bir eski bir tush ko'rib, uyg'onib ketgandekla o'ylab, bundan keyin siz to'g'rilarning ustida taraqqiy qilib, o'zingizni yaxshi yetishtirish, mushu Allohning sizga bergan badanini yaxshi qo'g'dash uchun, yaxshi chiniqib,
derslerini yaxşı öğrenip, menizni Allah qollansın dep berdi. Menizni yaxşı işletip, kitaplarını okup, mektepke yetişip, özünüzün tam düştüki ballar bilen bundan keyin normal musafani saqlab, normal do'stlikni o'rnatib, o'zingizga ishonch qilib yashashingiz. Hamma narsani biz ölmesakla, nafas ilayotgan bo'lsakla, noldan boshlash fursatimiz bor. Allah bizni kechirdi. Bu Allohning va'dasi. Shunga siz yolg'iz emas. Sizmi bu yerda bir ziyonlanguchi. Shuningga siz bugundan boshlab hech qanday ish bo'lmagandek avval o'zingiz unuting. Ondan keyin atrofınızdaki sizga mushlarni eslatadigan har qanday muhit bo'lsa uzoqlashib, shu siz burun maktabda o'qigan jarayonda bir-biringlarni ko'rgan shu do'stlaringiz bo'lsa, shulardan uzoqlashib, boshqa bir muhitda o'zingizga yangi bir hayot yaratish uchun nima ish qilmay degan planni tuzib, ondan keyin o'rningizdan dast turib ketsangiz, butun ishlar sizning qo'lingizda. Boshqalar qila olmaydi. Faqat siz qila olasiz. Men bir psixolog, men faqat sizning gaplaringizni anglab, ichingizni rahatlatib bergichi. Hech kimga deyolmagan sirlaringizni menga dedingiz, men anglab berdim. İçiniz rahatladı. Amma shu yerdagi to'g'ri xatoni ayıramaganligingiz uchun men ana sifatlik sizning oldingizda hozir. Mening sizdan cho'ngmi balam bor. Mening ma'lum hayot tajribalarim bo'lganligi uchun men faqat sizga manda qilsangiz bo'ldi deb o'zim o'rganadigan to'g'rilarni sizga deb berdim xolos. Agar buni to'g'ri ko'rsangiz bir sinab qiling. Biz shu shaklda yana qanday masalalar bo'lsa, bir qancha haftada bir qitimdan shunday telefonda ko'rishib tursak, yana o'zingizni to'plashda shunday qilinadigan ishlar bo'lsa, yana paranglashsak bo'ladi. Desam, menga hozir miyatga doktorlar dori bergan, senda baladagi xomishlik kasali bo'lsa deb mush dorini beryotdi. Men ba'zan ichib, ba'zan ichmadim. Ichsam bek uxlab ketadiganman. Buni qanday qilmay dedi. Hamda buni sizningki ko'rinayotgan psixiatringiz qaror berish kerak. Men psixolog, psixiat emas, dorini berish, yezish mening yetkim yo'q. Uni hamda shu doktoringiz bilan ko'rishib, biroqla to'xtatmasangiz bo'lmaydi. Asta-asta o'zingizni ham terishib, dorininki miqdorini azaytish bilan asta-asta yo'q bo'ldi, men bu dorini ichmasammi, normal holatda o'zimni xushal tuta oladigan bo'ldim deb o'zingizga ishongan kuni doktorga ehtiyojingiz qolmaydi, doriga ehtiyojingiz qolmaydi deb o inimizmi shunda xush bo'ldi, telefonni oxirlashtirdik. Apsimi shunda xush bo'ldi, rahmat tashakkurni bildirdi. O'zining shunda pushmon bo'lganligini so'zlab shunda yig'lab ketdi. Demak, ota-onalar, shu yosh ota-onalar hozir balkim sizlar bilmaysizlar, hayotda nurg'un biz o'ylamagan ishlar bo'lyotdi. Insonlar axloqdan uzoqlab ketyotdi. Sosyal medyada hamma narsa ochiq oshkora bo'lib ketyotdi. Bolalar nimaning to'g'ri, nimaning xatoligini bilmay qolsa, shunday har xil ziyonlarga uchrab, keyin sizlarning ko'nglinglar yerim bo'lib qoladi. Shuning uchun bolalaringlarga 3 yoshdan boshlab o'zini qo'g'dash, jinsiyat tarbiyasidagi asosliq qo'g'dinishga tegishli a'zolarimiz qaysi? Bu a'zolarni qanday qo'g'dash kerak? Boshqalar sizni xohlamagan ahvol ostida sizni suyib qo'yishi yoki sizni silab qo'yishi, tutib qo'yishining bu normal emasligi. Faqat buni onangiz, dadingiz qila oladi, boshqalarning hammasi qilsa bo'ladigan bir normal ahvol emas degan tarbiyalarni biz kichik vaqtida bersak bo'ladi. Eslik kirishdan burun. Chunki eslik kirgandan boshlab bolalar yangi muhit bilan uchrashadi, har xil ishlarni shu yerda ko'radi. Mushu qo'g'dashni bilmagan bolalar shu vaqtida ziyonga uchrab qoladi. Asta-asta boshlang'ich maktabga kirgandan boshlab bolalarga qaysi organlarimizni alayda qo'g'dishimiz kerak. Bu organlarimizda bizga kerakli bo'lgan, bizni texmo yaxshi, texmo xotirjam fiziksel jihat yetishtirishimiz uchun qo'g'dashga tegishli bo'lgan nurg'un narsalarning bor ekanligi, qo'llarimizda har xil bakteriyalarning bo'lganligi uchun xohlagancha tutib, qilgan vaqtida badanimizga nurg'un ziyonlarni beradiganligimiz, pokiz bo'lishimiz, ish kiyimlarni pokiz tutishimiz kerakligini kichik vaqtidan boshlab, 3 yoshdan boshlab ota-onalarning tavsiya qilishinglarni, keyin shundoq bolalaringlarning yig'lab qolmasligini chin ko'nglimdan umid qilaman. Biz
xijil bo'ldi ekanmiz, bu tarbiyani qanday beramiz deb o'ylab qolganlar xijil bo'lmanglar. Biz xijil bo'lib qolgan vaqtimizda bolalarimiz yig'lab qoldi. Bu xijil bo'ldigan ish emas, bu bir fan. Biologiya darsi zaten boshlang'ich to'liqsiz o'tir maktabga chiqqanda Turkiyada boshlandi. Germaniyada 4-sinfdan boshlab boshlaydi. Yaponiyada 4-sinfdan boshlab boshlaydi. Chunki hozir bolalarninki yetilishi, ximiyalik yemeklarni iste'mol qilayotgan bo'lg'achqa hammamiz kichik yoshda bo'lyotidi. 10 yosh, 11 yoshlik bolalardan boshlab yetilishlar bo'lyotidi. Shuning uchun biz shu 9-10 yosh vaqtidan boshlab jinsiyat tarbiyasini asosli qo'llashga tegishli organlarimizni alayda yepib turib, naydi güzel bir şekilde bedenlerninki resimlerini, bütün organlarını köztüp durup, bu organlarının qanday fonksiyonları var, nimege paydalıq, közümüzden qanday asraymiz, dişimizden qasında asraymiz degandek baştan tövenge kelish jarayonida buni bir normal darsdek keliblam o'tira olmayadi. Mani cho'qim bilmasang bo'lmaydi. Manda ish bor deb balını cho'chitib etmay, buni bir sog'lomlik tarbiyasi berayotgandek sistemalik bir shaklda, nayda tatlıq bir tilda o'zimizmi tatınıp yüzümüz qizirib qolmay, chiroyli tabiiy bir shaklda bolalar bilan fikr almashtirib, kichik vaqtidan ko'ndagan vaqtimizda bolalar har qanday maslik uchirgan vaqtida mening onam eng ishonchli bir o'qituvchim. Mening onam eng ishonchli dunyodagi birdan-bir yiqir odamim deb sizlarga sirini aytib beralaydi. Maktabda uchirgan ya atrofidagi uchirgan har qanday masalani onam yoki dadam menga yordamchi bo'la oladi deb sizlarga deyalaydi. Undan keyin jamiyatdagi yomon niyatli kishilarninki zarar berishidan qo'g'dinib qola oladi. Bo'lmasa sizlardan xijil bo'lib, qilib qo'ygan ishidan o'zi xijil bo'lib, hech kimga deyamasa, mana vaqt o'tib ketganda mushundaq pushmonliklar maydonga keladi. Shunga qarindoshlar, kech qolmayli bolalarimizga dal vaqtida